Qishloq xo'jaligi mavzusini davom ettiramiz. Yurtimizda fosforli o'g'it ishlab chiqarish bo'yicha yangi qadamlar tashlandi. Navoiy va Samarqand viloyatlarida xom ashyodan tayyor mahsulotgacha bo'lgan jarayonni qamrab oladigan korxonalar barpo etilmoqda. Olimlar fikricha, bugungi kunda mamlakatimiz qishloq xo'jaligi sohasida fosforli o'g'itlarga bo'lgan talab juda yuqori hisoblanadi. Biroq uning yetishmovchiligi sababli me'yoriy ko'rsatkichdan kam miqdorda ishlatiladi. Qizilqumda aniqlangan fosforit kon zaxiralari esa ushbu mahsulotga bo'lgan talabni to'lig'icha qondira oladi. Shu bois xom ashyoni qazib olishdan tortib, tayyor mahsulot ishlab chiqarishgacha bo'lgan istiqbolli loyihalarni hayotga tatbiq etish zarurati paydo bo'ldi. Jiroy Sardarin konini o'zlashtirish ishlariga kirishilib, loyiha doirasida boyitish va fosforit konsentrati ishlab chiqarish majmuasining qurilishiga start berildi. Donador fosforit rudalarini qazib olish ishlarini olib bormoqdamiz. Keyinchalik biz bu fosforit rudalaridan fosforit konsentratini ishlab chiqaramiz. Hozirgi vaqtda qurilish ishlari jadal olib borilyapti va shu joriy yilda yakunlanadi. Yakuniy mahsulot fosforit konsentrati Samarqanddagi yangi kimyo majmuasiga yetkazib beriladi. Ushbu jarayonda 2 million tonna ruda qazib olish bilan bir qatorda boyitish fabrikasi yiliga 1 million 300 ming tonnaga yaqin xomashyo ishlab chiqarish rejalashtirilgan va Samarqand kimyo majmuasini ishlab chiqarish bilan bog'liq xomashyoga bo'lgan talabini to'liq ta'minlaydi. Ayni paytda karyerda 150 nafar ishchi xodim mehnat qilmoqda. Boyich fabrikasi to'liq loyiha quvvatida ishga tushirilgach, 500 dan ortiq yangi ish o'rni yaratamiz. Loyiha qiymati 100 million dollardan ortiq bo'lgan mazkur korxonada asosan xomashyo tayyorlanadi. Hozirda qurilish jarayonlari davom etayotgan majmua boyitish korxonasi, mahsulotni saqlash omborxonasi boshqaruv ofisidan iborat bo'ladi. Ahamiyatlisi, bu ishlarga o'zimizning mahalliy yosh kadrlar jalb etilgan. Ayni paytda fosforit rudasi qazib olinib, maxsus omborxonaga to'planmoqda. Loyihaning ikkinchi bosqichi, ya'ni fosforli o'g'itlar ishlab chiqaruvchi kimyo majmuasi Samarqand shahrida tashkil etilmoqda. Qariyb 300 million dollar yo'naltirilgan ushbu quvvat ishga tushgach, yiliga 900 ming tonnadan ziyod tayyor mahsulot ishlab chiqarish imkoniyati paydo bo'ladi. Bu esa O'zbekiston ichki bozorining yuqori sifatli o'g'itlarga bo'lgan ehtiyojini qondiradi hamda mamlakat oziq-ovqat xavfsizligiga ijobiy ta'sir ko'rsatadi. Bugungi kunda jami talabni taxminan 25% ga yaqinini O'zbekistondagi korxonalar yetkazib beryapti. Demak, bir 75% ga hali fosforli o'g'itlarga bo'lgan ehtiyoj yopilmagan. Shuning uchun ham bizda aynan o'sha fosforli o'g'itlarga bo'lgan katta talab bo'lganligi uchun biz loyihani amalga oshirishni boshlaganmiz. Ishlab chiqarish jarayonida 30 ga yaqin turdagi markalarni ishlab chiqarish imkoniyatiga ega bo'lgan texnologiya bizda joriy qilingan. Bu korxonada eng asosiy ishlatiladigan xomashyolardan biri bu fosforit konsentrati hisoblanadi. Yiliga 1 million 300 ming tonnadan oshiq fosforit konsentrati o'sha Navoiy viloyatidagi korxonamizda ishlab chiqariladi hamda bizga yetkazib beriladi. To'liq xomashyo resurslari bizda mahalliy xomashyolar hisoblanadi. Ishlab chiqarish jarayonida hosil bo'lgan bug'ni qayta ishlab, ya'ni o'sha bug' yordamida elektr energiya olib, hosil bo'ladigan elektr energiya orqali korxonani 75%ini elektr energiya bilan ta'minlaymiz. Hozirgi kunda 180 gektarlik territoriyadan 44 gektari asosan ishlab chiqarish maydoni hisoblanadi. Ishga tushirishni keyingi yilga mo'ljallab qo'yganmiz. Hozirda qurilish jarayonlari jadal olib borilayotgan majmua to'liq ishga tushgach, nafaqat ichki bozor, balki eksport uchun mahsulot ishlab chiqarishni boshlaydi. Milliy mahsulotlarni Osiyo, Afrika, Yevropa va Janubiy Amerika mamlakatlariga eksport qilish rejalashtirilgan. Yillik 910 ming tonna o'g'it ishlab chiqariladigan bo'lsa, mahsulotlarni bir qismi avvalo o'zimiz respublikani qishloq xo'jaligini ta'minlash bilan bir qatorda Osiyo, Afrika davlatlari, Yevropa davlatlariga ham eksport qilinishi mo'ljallangan. Hozirgi paytda biz o'sha yirik treyderlar bilan ishlar olib bormoqdamiz. Fosforli o'g'itlarni eksport qilish bo'yicha hozirgi paytda shartnomalar ham imzolanmoqda. Ushbu investitsiya loyihalarini amalga oshirish natijasida rejalashtirilgan ishlab chiqarish hajmlari ichki bozor ehtiyojlarini to'liq qondirib, O'zbekistonga jahon bozorida fosforli o'g'itlar eksportchisi maqomini olish imkonini beradi. Bundan tashqari 1.5 mingdan ortiq yangi ish o'rinlari yaratilishiga asos bo'ladi.